qulupnayli nayli bananli shoxona tortimizni birgalikda bezatamiz. Birinchi bo'lib biskvitni 3 ga bo'lib olamiz. Bezak uchun 250 g shantini 200 g muzlik sut bilan 5 minut mikser qilib olamiz. Biskvit yanada yumshoq bo'lishi uchun sut bilan probetga qilamiz. Shanti kremimizni surtib, banan terib olamiz. Ikkinchisini ham shunday qilib, qulupnay bilan bezaymiz. Endi ustki qismini qo'yib, shanti bilan chiroyli qilib bezatamiz. Tortimiz yanada chiroyli bo'lishi uchun cho'ka kremga 1 osh qoshiq o'simlik yog'i solib, aralashtirib, biskvit ustidan quyamiz va bezak berib, qulupnaylarni ustiga terib olamiz. Og'izda eriydigan mevali tortimiz tayyor. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. O'xshadimi, yo'qmi, shu haqda izohlarda yozib keting. Yaqiningizga jo'natib qo'ying.